salom azizlarim kanalimga xush kelibsiz men sizlarga bugun farzandlarim uchun tez tez tayyorlab turadigan shirinliklarimdan birini siz bilan baham ko'rmoqchiman buning uchun bizlarga 150 ellik uy haroratida turgan yog'imizni mikserlab olamiz va bir dona tuxumni chaqib ustiga solib yana mikserlashda davom etamiz undan so'ng iliq holatdagi 1 stakan sutimizni solib yana bir bor mikserlab olamiz ana endi 350 yuz yoki 320 yuz un qo'shamiz manda 320 yuz un ishlatdim 320 yuz un ketdi xamirimiz o'ta yumshoq ham emas juda qattiq ham bo'lib ketmasligi kerak yaxshilab aralashtirib olamiz qumaloqlari ketgunga qadar ana endi tayyor bo'lgan xamirimizni paketga solib pergament qog'ozni ustiga mana shunday işte. ko'rinishda chiqarib olamiz va ustini suv bilan tekislab qo'yamiz qo'limiz bilan ya'ni suv bilan namlab tekislab qo'yamiz tayyor bo'lgan shirinligimizni qizib turgan duxovkaga 150 gradusda 10-15 besh minutda pishirib olamiz mana shirinligimiz ham pishib chiqdi endi buni cho'ka krem bilan men ya'ni choka kremdan foydalandim siz boshqa kremlardan foydalansangiz ham bo'ladi birlashtirib oldim choka krem qanday tayyorlanishini videolarimda ko'rsatib o'tganman video ostida сilkasini qoldiraman bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin birlashtirganimizdan so'ng xohishimizga qarab ustini bezab olamiz mana shirinligimiz ham tayyor bo'ldi agar sizga videoyim yoqqan bo'lsa komentariyada fikr va mulohazalaringizni qoldiring obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang xato va kamchiliklari uchun sizdan uzr so'rayman